Hayırlı akşam. Zor TV telekanalı. Çıda yenge çıkarken şovusu. Nabattaki sonunu. Sizge havalı yetişke tayyor. Siz tayyor musunuz? Onda boşladık. Kadirli dostlar, aynen bugün bir dasturumuzu iştirak edildiğin üç nefer oylanı bırak getirdikte yanımge çakırmak için ben. Karşı olin Yevgeni ve Karina. Novikler oylası. Kanı karsaklar. Ular bilan birgalikda Tahramon va Yulduz Jumanovlar oilasi. Va bugungi dasturda ishtirok etadigan so'nggi oila Nazirbek va Iltijoxon Ahmedovlar oilasi. Demek, hurmatli iştirakçılar, barchangizga hayırlı akşam. Hoş gelibsiz deymiz. Yevgeni ve Karina. Qayerda tanışkansılar ve qanday ahdu paymon bilan bir oilasizlar? TikTok orqali tanışkanmiz. TikTok orqali? Da. Keyin Yevgeni. TikTokda video olganmiz. Birinchi o'rtoq bo'lganmiz, do'st. Keyinchalik shunaq отношение bo'lib qoldi. TikTok'tan topilgan oila uchun qarsaklar. Qahramon va Yulduz Jumanovlar oilasi. Qayerdan tashrif buyurdinglar? Biz Ohangaron shahridan tashrif qildik. Aha. Biz tanishimiz boshi do'konda tanishganmiz. Do'konda ishlardi. Aha. Nima sotardingiz? Oziq-ovqat mahsulotlari. Oziq-ovqat mahsulotlari, aha. Har doim bir klient edim-da men. Shu orqali tanishganmiz. Har doim mahsulot olish uchun xaridor bo'lib kirardingiz. Albatta. Olsangiz olmasangiz? Yo'q. Xo'p, nasiyaga savdo qilganmisiz? Yo'q. Qanaqa bo'lgan? Oshig'i bilan bersa berardi, lekin nasiyaga olmasdi. O'sha oshig'i bilan bergani uchun ham yoqtirib qolgansiz. Olqishlab qo'yamiz, Jumanovlar. Nazirjon va Iltijoxon Ahmedovlar oilasi. Qayerdansizlar? Toshkent shahardan. Aha. O'zimni o'qituvchim ustozim tanishtirganda, shu uchrashuvda birimizni yoqtirib, yulduzimizga to'g'ri kelib, shu anaqa pitsani ham tanlab, bitta topib bergan va shu anaqa tabimizdan bir xil ekan. Qoyil. Tabiatimiz bir xil. Yarcham magistr bo'lsam ham bakalavrni yoqtirganman. Yuqorida aytdingiz-ku, ustozimiz desiz. Men ustozingizga uylanganmikin sizni qo'rqib ketdim. Olqishlab qo'yamiz. Demak, azizlar, shartni kim boshlab beradi degan savolga hozir javob qidiramiz va biz qura tashlaymiz. Qadrli do'stlar, 1 2 3 boshladik. Bitta olamiz, ochmay turamiz. Marhamat. Marhamat. Demak, qadrli do'stlar, ayni chog'da eng qiziqarli shartlarimizni ushbu oila vakillarini qaysi biri birinchi bo'lib boshlab beradi? Ochamiz. Хорошо. Birinchi bo'lib Nazirbek hamda Iltijoxon Ahmedovlar boshlab berishadi. Ikkinchi bo'lib Qahramon va Yulduz Jumanovlar oilasi hamda shartni yakunlaydi Yevgeni va Karina Novikovlar oilasi. Olqishlab qo'yamiz. Qadrli do'stlar, birinchi shartimizda oilaning har ikkisi, ayol va erkak ishtirok etadi. Erkaklar esa xuddi kenguru holatiga kirgan. Ularda xalta bor, ayollarimiz esa mana bu koptokni otadi.
Turmuş ortaklarıyla boruş kerak. Eğer tayyor bo'lsangiz, hurmatli birinchi oila vakillari, biz boshlaymiz. Qahramon, Yulduz, tayyor misizlar? Tayyormiz. 1, 2, 3, vaqtli navbatga olamiz. Balandroq, balandroq, balandroq. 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 Aha. Boshmasdan. Boshlaq, shunaq, davay, davay, davay. Aha. Shunaq, shunaq, shunaq. Davay, davay, davay. Balandroq. Tez aşamız. Balandroq. Balandroq. Ay. Sal ortaçaroq, ortaçaroq. Ortaçaroq, ortaçaroq. Sal balandroq. Sal balandroq. Tezroq, tezroq. Balandroq, baland, baland. Balandroq oting, balandroq. Balandroq. Shoshmasdan, shoshmasdan. Yengil oting, yengil. To'g'ringizga oting, yo'q. O'ngroq, o'ngroq. Balandroq, o'rtaga, o'rtaga. Aha. Bitta joyga faqat. Balandroq sal. Bittadan sekin, shoshmasdan. Balandroq sal, ha? Aha. Balandroq, balandroq. Sal balandroq. Balandroq, o'zingizdan o'ngga, o'ngga, o'zingizdan yo'q, o'ngga, o'ng. O'ng qaysi tomonda? Balandroq sal. 1,5 daqiqa vaqt ortda qoldi. Sal balandroq, sekin, sekin, shoshmasdan, sekin. Ha, mana, mana, mana. Aha, davom, boshqa ketishda. Sekin, sekin. Sekin, sekin, sekin. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yulduz, ko'zingizni yeching, oldimga keling, marhamat. Yeching, yeching. Yeching. Keling. Afsus, bilmadik shartni sizlar boshlaganingiz uchunmi? U qadar ko'p bo'lmadi, lekin sanab ko'ramiz. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 va 24 ta. Olqishlab qo'yamiz. Agarda bordi-yu keyingi oila vakillarining natijasi sizdan baland bo'lsa, tabiiyki bu shart ularning hisobiga yozib qo'yiladi. Biz esa qolgan oilalarni birin-ketinlikda qarshi olamiz. Qani ketdi? Kenguru erkaklar sharti davom etadi. Qahramon va Yulduz shart bajarish maydonida. Yulduz, tayyormisiz? Tayyorman. Qahramon? Tayyorman. Sizlar uchun ham 2 daqiqa vaqt beriladi. Agar tayyor bo'lsangiz, 3 Boshladik. Boshladik. Tezroq, tezroq. O'tib ketsan sekinroq oting. Hop, bitta. Unaqa tez otmang, tez otmang. Sekin, sekin. O, tezroq, tezroq. Ot, ot, ot. Vaqt, vaqt. Ot. Vaqt. Sal sekinroq oting. O. Qoyil. O. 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 Ot, ot, otur. Sal balandroq. Tezroq, tezroq. O, maladiz. Balandroq, balandroq. Tezroq, tezroq. Aha. Ot, ot. Olqishlab turamiz. 1 minut ortda qoldi. Tezlashamiz, tezlashamiz. Yomon bo'lmayapti nazarimda. Ot. Ot. Yana. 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 Oho!
At. Tezroq, tezroq. 15 saniye vaqt qoldi, tezlashamiz. Bo'ldi. Endi esa hisob-kitoblarga o'tamiz, qadrli do'stlar, qahramon keling. Yulduz ko'zingizni yechib oldimga kelsangiz bo'ladi. Keling. Marhamat. Hozir qay darajada mergan ekanligingizni sinab ko'ramiz. Demak. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 36 Yomon bo'lmadi. Qahramon lekin xotiningizga tis ham cho'kdingiz-da. Nagabet cho'kish kerak. Biz esa 3-chi oila vakillarini ushbu shartga qabul qilamiz. Qani ketdik. Qarsaklar. Demak, Karina va Yevgeni, tayyormisizlar? He, tayyor. Shart tushunarlimi? Tushunarli. 1 2 3 boshladik. Tezroq, tezroq. Gitara pis. Shoshma, shoshma. Balarroq otamiz. Orqaroq, ozgina orqaroq. Yo'q, to'g'riga o't. Prям, прямо кида, я не там, я здесь, прямо. Чапка о't. Tezlashamiz, tezlashamiz. Bir yarım dakika ortda qoldi, 30 soniya vaqtingizlar bor. Shoshmasdan, shoshmasdan. U yoqda emas. Tezroq, tezroq. 20 soniya qoldi. Voy. To'g'ri yalisiz, prav ikida. To'g'riga o't. Ha, mashin. Xuddi shunaqa o't. Tur, tur. Bo'ldi! Karina ko'zingiz yetsiz bo'ladi, keling oldimga. Demak, Karina va Yevgeniyni yig'gan koptoglarni birgalikda sanaymiz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 39, 40. Biz esa qadrli do'stlar, ikkinchi shartimizga o'tamiz. Qani ketdi, qarsaklar bilan. Demak, birinchi bo'lib shartni boshlab beradi Nazirjon va Iltijoxon Ahmedovlar oilasi. Iltijo tayyor bo'lsangiz, mana shu chiziqdan turib koptoklarni olasiz va
turmuş o'rtog'ingiz tomoq tepishingiz kerak bo'ladi. Nozirbek siz esa ushbu moslamani ko'tarib turasiz. Ko'taringchi og'irmi? Og'ir anchaginada. Agar tayyor bo'lsangiz biz boshladik. Yaqin qoldi, tezroq, tezroq vaqt ketyapti, tezroq. Bitta qilib ko'raman. Shoshmasdan, shosh. Kingiz, kingiz tezroq. Hali bitta ham koptok kirmadi. Yaqinlashyapmiz. Tezroq, tezroq, shoshmasdan. Shoshmasdan Yulduz. Futbol o'ynab ko'rganmisiz oldin? Uf. O'ynaganmisiz? Yo'q. Yo'q. Qahramon nima gap? Yaxshi og'irlashib bormoqda. Qo'lingiz to'ldimi? Ha, qo'l to'lishni boshladim. Yaqinlashyapsiz, lekin shoshmasdan, shoshmasdan. Shoshmasdan. Oo! To'yme. Shoshilmasdan, shoshilmasdan, sekin. Sekin. Agar ikkinchisi borsa, birinchisini ham qo'shib o'kirib ketadi. Vaqt o'tib boryapti. Bitta. Sekin. Ana. Bir daqiqa 20 soniya ortda qoldi. Shoshmaymiz, shoshmaymiz. Yulduz, sekin, sekin. Og'iz, og'izda. To'g'ri faqat. Qahramon qo'lingizni oldimi? Oldi, oldi. Lekin ushlab tursa bo'ladi. Ikkinchi kopto kirdi. Tezroq, tezroq Yulduz. Yana bitta imkon bor. Bo'ldi. Qahramon ko'zingizni oching, tushsangiz bo'ladi. Demak aziz do'stlar, 2 dona kopto kiritildi. Nazirjon hamda Iltijoxon Ahmedovlar oilasini olqishlab qo'yamiz. Demak shart bajarish maydonida 2-chi oila Qahramon va Yulduz Jumanovlar oilasi tayyormisiz? Yulduz. Tayyorman. Qahramon sizchi? Tayyor bo'lsangiz. 3 2 1 Boshladik, ko'taring. Birinchi urinish biroz noaniq. Tezroq, tezroq, ko'proq. Qo'yil. Uy. Va sekroq. Tirsak itira olmaymiz, ko'taramiz, ko'taramiz. Vay. Ya. To'g'irlab, to'g'irlab. Birga aytganingdek. Qattiq tepma. Yaqin qoldi. Lekin juda ham yaqin. Tezroq, tezroq, vaqt ketyapti. 1 daqiqa ortda qoldi. Qattiq tepma. Bunaqa yo'l boshda deb ko'ring. Anchagina aniq. Lekin Qahramon charchamayapsizmi? Yo'q. Sal ko'taring. Natija yomon emas, lekin kerak hali. Tep. Bo'ldi, bo'ldi. Tushiramiz. Qahramon ko'zingizga chin keling oldimga. Olqishlab qo'yamiz. Qarsaklar ovozi eshitilmayapti. Yomon bo'lmadi. Albatta birinchi oila Nozirjon hamda Iltijoxonlarga nisbatan
bitta koptuk, ko'proq joylab qo'ydingiz. Olqishlab qo'yamiz. Hozircha oldinda ketayotgan bir ochkoni qo'l kiritgan oila Yevgeniy va Karina. Tayyormisizlar? Tayyor. Tayyor bo'lsangiz shart tushunarli, ha? Tushunarli. Yevgeniy, tayyormisiz? Tayyor. 3 2 1 Ko'tari, Yaqin, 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 lekin hali ko'pga kirmadi. Choda qo'y. Shoshmasdan, shoshmasdan. Unaqa emas. Mayli, tushundim. Debing, debing, debing. Yaqin. Birinchi ko'pga kirdi. Qishiroq mandasan. Shoshmang, shoshmang. Ikkinchi koptoga juda ham yaqinmiz. 1 minut ortda qoldi. Yaxshi natija ko'rsatish uchun 2ta koptoga kirish kerak yana. Aniqroq 3ta. Vaqt ketyapti. Yevgeniy og'irmi? Normalni. Ikkinchi koptok. Shoshmasdan vaqt ketdi. Yevgeniy nechta koptok kirdi deb o'ylaysiz? Yevgeniy. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tushunamiz. Ko'zingiz ochsiz bo'ladi. Olqishlab qo'yamiz. Marhamat, tushamiz. Demak, qadrli do'stlar, 5ta koptok darvozaga joylandi. Biz esa Yevgeniy va Karina Novikovlar oilasini olqishlab qo'yamiz. Tabriklasanglar bo'ladi bir-biringizni. Omadlilar sharti bilan Zo'r TV telekanalida chidaganga chiqargan oilaviy shousi davom etadi. Siz ham dasturda ishtirok etmoqchi bo'lsangiz, quyidagi raqamlarga Telegram orqali murojaat qiling. Va albatta, vaqtida javob qaytarilmayotgan bo'lsa, hech ham xafa bo'lmang. Boisi, qatnashmoqchi bo'lgan oilalar soni haqiqatdan da ortib boryapti, qadrli do'stlar. Biz bu shartimizda birin-ketinlikda oila vakillari, ya'ni sohiblari raqamlarni tanlaysizlar. Nozirbek siz boshlaysiz, Qahramon siz ikkinchi, Yevgeniy siz odatdagidek uchinchi bo'lib raqamlarni tanlaysiz. Ayolingiz esa jasorat bilan kelib boshingizga tuxum bilan uradi. Qaysi biringizlarda xom tuxum chiqib qolsa, tabiiyki ushbu ishtirokchi, ushbu oila o'yinni tark etib turadi. Tayyormi? Tayyor. Tayyor. Ayollar tayyormi? Tayyormiz. Nazirjon, sizdan boshlaymiz. Qaysi raqam? 7. 7. Va albatta, bizda 3 donagina pishmagan tuxumlar bor edi. Yevgeniy va Nazirjon birinchi tanlashda yo'q, juda ham omadlari kelib, xom tuxumlar bilan mana bu ko'rinishga keldi. Bu shart g'olibi Qahramon va Yulduz Jumanovlar. Sharlar jangini boshlaymiz. Ko'rib turganingizdek, sizga tanish bo'lgan ushbu shart va shart bajarish maydonida Nazirjon va Iltijo. Nazirjon, qayeringiz bilan shart yorishi bilasiz? Qo'lim bilan. Yo, boshingiz bilan. Ha, boshim. Ko'rsatuvni ko'rgansiz avval, to'g'rimi? Ko'rib qatnashish ishtiyoq paydo bo'lgan. Shunaqa. Iltijo, siz esa qo'lingiz bilan sharni qo'yib bering. Bitta qo'lingiz bilan. Aha. Siz esa shu o'rinda kelib boshingiz bilan. Qani bitta. Yormaymiz faqat. Sekin. Xuddi shu tariqa. Biz esa vaqtni inobatga olamiz. Tayyormisiz? Faqat halol o'ynaymiz.
İltijo tırnağı bilan şarını yorup koyuşu yok. Tırnağım hem yok. Aha. Uç. Boşladık. Boş kaşar. Bülük ne dersin? Kattık rok. Kattık rok. Boş kaşar. Vakt gidiyor tez rok. Şunlayken bülük ne dersin? Bunu mahkem uşağı olayım. Mahkem uşağı. Ha? Şarı alıştırın, şarı alıştırın. Şarı alıştırın. Ha? Yor olasız. Bak ya şu oğlum. Sakira şartmaz. Sakira şartmaz. Ha? Bam! Ha? Hesap kim olan dedi? Kattık. Vakt otu boryat. İki. Uy. Ha, kattık lan. Dur. Beş. Ne böyle yaptı? Yakşı mı? Yakşı yakşı, zor. Korma boyu hoş hissi. Bulayım bulayım dedes. Dedes. Ha? Bu oldu. Bu oldu. Birinci oyla vakilleri 2 dakika devamında 5 taşar yarışken muvaffak oldu. Bizde ise Kahramon ve Yıldız Cumanovlar oylası. Tayyor musunuz? Albatta. Patçağını çıkarıp orası mı kazım? Abcağını çıkaramam. Abcağını. Ne işte yoramadı bu öyleysiz? 58 tane işte, hamasını. Hamasını? Kuda olası. Kattiz mi lan yormakçısız? Kelle terminatör ki. Terminatör? Ozisçi. Ozun pratikan. Ozis pratikan. Köramız. Pratikanlar cangide. Kim hakikatten bir acayip netice kursutar iken. Tayyor size? Tayyor mu? Uç. Boşladık. Bak. İki. Uç. Uç. Dur. Beş. Altı. Yet. Sekiz. Dokuz. On. 11 12 13 Uy! Tırnağı işletmeyemez. Uy! 14 15 Yaşlı 16 17 18 19 20 21 22 23 Sopmaz, sopmaz. Polis tıkmayın. Yok bana. Yakışılım. Yakışılım, okur kızı. Oy, tok tok tok. Yigirme uç. Vakt tükadı.
Ay kolum kırık gitti. Demek Kahramon ve Yıldız Cumanovlar. Aynen 2 dakikada 24 taşar yorum. Alo natice görsete olkuşlap koyamaz. Songe şart. Yevgeni ve Karina. Tayyor musunuz? Tayyor. Ne işte yorum anda boylisiniz? 30'te. 30'te? Evet. Katiz mi lan? Bilmedim. Tış işletişi yok. Bili bili. Tayyor musunuz? Tayyor. 3. 2. Boşladık. 1. 2. 3. Yok, tırnağı bulanmaz. Yok, yok, tırnağı. Hesapki alınmıydı. Altı. Yetti. Sakkız. Dokkız. Uy. Ulağa uşamayız Karina. On. On bir. On iki. On üç. On dört. On beş. On altı. On yetti. On sekiz. Vakt tüyadı. Vakt tüyadı. Şöyle malinki, ses durduyu böyle. Lime buldu. Vay, zor buldu. Taşı, taşı. Demek... Bizde iki aile ortasında final baksı bolu butadı. Olkışlap koyamaz. İki ailede netice bir kıl. Demek Yevgeni ve Karina Novikler, Kahramon ve Yıldız Cumanovlar. Şundayken biz super final otkezamız. Görüp durgenin gizlik iştirakçılarımız oturgen kolda birbirlerini peşonasına olmanı koyup duruşuptu. Kolunu işletmeken kolda, bana bu merkezge joylengen olma soradigen maksus idişke beş ona bilen borup olmanı joylaşımız gerek. Kaysıdır bir oylada olma düşüp gitse, ikinci marotaba olmanı oluş imkaniyeti yok. Şundayken etiborli bulamız, ihtiyotkar bulamız. Tayyor musunuz? Tayyor. Tayyor musunuz? Koluyla kurtarıyla. Karsi çalıyla. Yok, birbiriyle karşı çalıyla. Bir, iki, üç boşladık. Kek, kek. Buldu! Ne bakalım diyemiz? Görüp durusunlar, teng boşlandı. Ve bu şart golübe, Kahramon ve Yıldız Cumanovlar! Kadirli dostlar, dasturumuz öz nihoyasiga yetib boryapti. Dasturda ishtirok etmoqchi bo'lsangiz, mana bu raqamlarga Telegram orqali murojaat qiling deymiz. Shu o'rinda ishtirokchilardan dastur haqida fikrlarini so'ramoqchimiz. Nazirjon Iltijoxon qanaqa bo'ldi? A'lo darajada bo'ldi, maza qildik. Qaysi shart yoqdi? Oxirgi shart, shart yoqdi, shart yoqdi. Iltijon, nima deysiz? Menga ko'rsatuv juda ham yoqdi, avvalambor
barchaga rahmat. Kadr ortidagilarga ham. Farzandim bu dargohni yoqtirmadim. Birinchi marta ko'rganim uchun juda ham kichkinaligi uchun yig'laganligi uchun juda ham kayfiyatim tushib ketdi. Hammaga rahmat. Agar farzandim ozgina kattaroq bo'lganda biz ham g'olib bo'larmidik. Hech qisi yo'q. Yaxshi niyat yarim davlat deyishadi-yu. Demak, qahramon va yulduz Jumanovlar nima bo'ldi? Qanaqa bo'ldi? Sizga juda ham yoqdi ko'rsatuv. Siz pratikan edi? Adrenalin pratikan hali ham. Aha. Hatisga tashab qo'ydim. Ha, bo'ldi. Pratikan. Menga juda ham yoqdi ko'rsatuv, juda ham xursandman. Shu aytgan 3-chi shart menga juda ham yoqdi, shariyorish. Aha. Demak, Yulduz nima deysiz? Hozir kayfiyatim a'lo. Ta'riflashga tilaysiz. Zo'r ko'rsatuv menga rosa yoqdi. Ayniqsa shu 3-chi shart shariyorish. Hammaga rahmat. Qatnashinglar yana zo'r aka ko'rsatuv. Hammaga omad. Rahmat. Yevgeniy. Menga 4-chi shart сложный бал dedi. Qiyin bo'ldi, ha? Qiyin bal dedi. Shuncha tezroq yipsa bo'ladi dedi. Ata hammasi vashi zo'r. Rahmat. Yevgeniy edi. Karina, g'alabaga bir qadam qoldi xolos, lekin ishtirokka gap yo'q. Super, olqishlab qo'ysak bo'ladi. Nima bo'ldi? Nima yetishmadi? Ko'rsatuv juda ham zo'r. Qatnashishga xursandmiz, juda ham. Hamma shartlar qiziq bo'ldi, juda ham. Qiyin shartlar bo'lmadi. Просто sal, может быть, biz qattadir sekinroq yurdik yoki nimadir nido qildik. Lekin hammasi zo'r. Rahmat kattakon. Karina edi. Albatta Rusiy zabon ham yurtlarimizni mana shunday o'zbek tilida ajoyib so'zlashganligi uchun ularga alohida qarsaklar chalib olqishlab qo'yamiz. Tashakkur. Demak azizlar, natijalarni e'lon qilamiz. Nazirjon va Iltijoxon. Afsuski 0 ball. Yevgeniy va Karina Novikovlar oilasi 2 ochko. Va Qahramon hamda Yulduz ularda ham 2 ochko, lekin hal qiluvchi bahsda xorijiy davlatlardan biriga sayohat voucherini qo'lga kiritgan oila shak shubhasiz Qahramon va Yulduz Jumanovlar oilasi. Bir-birlarini tabriklab qo'ysanglar bo'ladi. Azizlar, bu Zo'r TV telekanalida chidaganga chiqargan oilaviy shousi edi. Bir haftadan so'ng yana siz bilan ko'rishguncha deymiz.